hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan es profit sayti haqida gaplashib o'tamiz va 200 yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi mana shu videomizdagi 200 yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz bunin uchun videomiz silkasini kopirovat qilib bizlar randomni programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va загрузить dannый tugmasini bosamiz hozirda biz aniqlayigng'oibimiz bizada ikkiyuz rubl yut olar bung uchun iba лучайны kmентарiya tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'libi beka degan obunachimiz bo'ldilar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizaga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga utuq'a tashab beramiz demak ko'rib turganinglardeyoubea xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuqlarni yutmoqchi bo'langlar xuddi shu ko'rib turgan vidoinlrda a ikki yuz rubli konkurs bor konkursda qatashih uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariy yozishinglar kerak demak hammaga omad biza video videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar man videoni boshlayman mana ko'rib turganinglardek bizani bugungi video obzorimizda aytib o'tganimdek s pro sayti bu sayt orqali bizar sarmoya kiritib pul ishlashimiz mumkin va bu yoqda sayt haqida tanishib chiqishinglar mumkin olti yuz yigirma besh foizgacha bizla pribil olishimiz mumkin va har o'n daqiqani ichida bizlarga натчислениея berib boradi pastroq tushib yana sayt haqida ma'lumotlar olishinglar mumkin bu yoqda har doim ko'rsatib o'taman besh уровенli hamkorlik dasturi bor yana pastroq tushib sayt haqida statistika olishinglar mumkin ko'rib turganinglardek sayt o'n yetti kundan beri ishlab kelyapti yigirma yigirma bir kungacha boradi degan taxminlar bor endi buni vaqt ko'rsatadi birgalikda kuzatib boramiz saytdagi investitsiya ko'rib turganinglardek biryuz ellik uch million rubldan oshgan va уже bir yuz to'qqiz million rubl bu syda yech olingan bu yoda sarmoya kiritganlar bu yoqdan pul chiqarganlarni ko'rib borishinglar mumkin saytdan pul ishlash uchun birinchi bolib registratsiyadan o'tish kerak unin uchun mana bu yoqda registratsiya tugmasini bosib login parol email pochtalarimizni kirgizib oson registratsiyadan o'tib olishimiz mumkin man hozir o'zimi profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa no oyna ochiladi har bitta videoda sizlarga saytni bo'limlarini tushuntirib bergandim bu videoda ham qisqacha tushuntirib beraman ya'ni profil bo'limi statistikalarni ko'rib borasizlar пополнить bo'limi orqali sarmoya kiritiladi вывод bo'limi orqali pul yechiladi depozit bo'limi orqali sizlar depozitglarni ko'rib borishinglar mumkin mana xuddi shu tariqa chiqadi bu yoqda statusi aktiv zakrit bu yoqda hammasini ko'rib borishinglar mumkin summa qachon o'tishi qachon sarmoya kiritilgan ko'rib borishinglar mumkin istoriya bo'limi orqali qachon pul yechgansizlar pul kelib tushgan hamma историяalar shu bo'limda bo'ladi partyor bo'limi bu sayt yetib o'tganda odam chaqirib yana plyus daromad olishinglar mumkin nastroyka bo'limi pul ychishdan oldin sizlar nastroyka bo'limiga o'tib qaysi hamyonga pul yechmoqchi bo'lsanglar o'sha hamyonni soxranit qilib o'tishinglar kerak bugungi videoda yana pul yechib sarmoya kiritib ko'rsatamiz ya'ni ko'pchilik so'rayapti nega konkursni kam o'tkazyapsiz deb shunga bugungi videoni ham asosiy mavzusi konkurs bo'ladi o'shaning uchun sizlarga tez tez sarmoya kiritib pul chiqarib ko'rsataman buning uchun vivod bo'limiga o'tamiz va mana birinchi qatordan soxranit qilgan kashlogimizni tanlab pastdan summani yozib o'tishimiz kerak summani yozganimizdan keyin дале tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga галочка chiqib kelishi kerak hozir ko'ramiz birgalikda va mana ko'rib turganinglardek выплата успено подверждено проверите balanнс кashлга degan yozuv chiqdi endi biza per hamyonga o'tib tekshirib ko'ramiz pullar keldimi yo'qmi buni birgalikda ko'ramiz va mana per istoriya bo'limiga bo'limigao'tsak ko'rib turganinglardek bizga yetgan pullar kelib tushdi id tranzaksiya kodiga kirsak qaysi saytdan kelib tushganini ko'rsatmagan asosiysi sayt haliham yuz foiz to'lov jarayonida endi bizar saytga qaytib yana sarmoya kiritib ko'rsatamiz mana bizar saytga qaytdik. Biz echgan pullar balansimizga kelib tushdi endi sarmoya kiritib o'tamiz ya'ni пополнить bo'limiga o'tamiz birinchi qatordan planni tanlab o'tamiz ikkinchi qatordan sistema ya'ni qaysi xamya orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, o'shani tanlab o'tasizlar uchinchi qatordan summani yozib o'tamiz. yana to'rt rubl sarmoya kiritamiz Bu yoqdan statistikani olishimiz mumkin har 10 daqiqada 24,5 rubl va общий to'rt rublimiz bizga 8235 bo'lib keladi Endi далее tugmasini ustiga bir marta bosamiz hozir bizga yangi oyna ochilishi kerak va mana bizga xuddi shunaqa oyna ochildi va hozir bizlarni hamyonga o'tqazib yuborish kerak mana biz bizlani peyr hamyonga o'tkzi yubordi bizlar buyoqdan peyr rublni ustiga bir marta bosamiz подтвердить tugmasini ustiga bir marta bosamiz keyin bu yoqdan оплатить счет tugmasini ustiga bir marta bosib yana bir marta подтвердить tugmasini bosak bizani saytga обратно qaytarib yuborad va mana bizlarga xuddi shunaqa oyna ochilib bizani hozir saytga qaytarib yuorih kerak ko'rib turganinglardek mana bizlani saytga qaytarib yubordi v уже bizani statusimiz успешно bo'ldi bu yoqda ko'rishingar mumkin bizr kiritgan sarmoya riзки kelib tushdi ya'ni hozirda pul kiritish ham pul chiqarish ham avtomaтический bo'libdi buni ham o'zinglar ko'rdinglar endi depozit bo'limiga o'tib ko'rishimiz mumkin hozirda ikkita sarmoyamiz bizani statusi aktiv holatda turibdi ya'ni ikkinchisi bugun o'chadi bu yoqda sana soatlargacha yozib qo'ygan xohlsanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlmasanglar yo'q bu o'zinglarga bog'liq lekin risk bor shuni ham unutmanglar demak ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt сылкаsi оpsaniyada va kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin deak videoni boshida aytb o'tganimdek bu videoda ham ikki yuz rubllik konkursimiz bor konkursda qatnshish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan kerak va shu videoga lyk like bosgan bo'lishinglar kerak va vakommentariy yozishinglar kerak demak hammaga omad videoyqqa bo'lsa videoga layk bosib video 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 kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman demak keyingi videolarda de, ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar